Varikoseli kasalligi sizda bo'ldimi? Operatsiya qildirishga shoshilmang. Nima uchunligini hozir tushuntirib o'taman. Qani bo'lmasa, videoni boshladik. Videoni boshlashdan oldin sizga savol. Sizda yoki tanishingizda varikoseli kasalligi bo'lganmi? Kommentariyada yozib qoldiramiz. Varikoseli kasalligi bo'lganda sizda nimaga aytayapman, operatsiya qildirishga shoshilmang deb. Hozir tushuntirib o'taman. Buni aytishimdan oldin varikoseli nima o'zi? Shuni tushuntirib o'tishim kerak. Varikoseli kasalligi bu oddiy tushuntiraman. Bemorlarim qabulimga kelganda ham oddiy qilib tushuntiraman. Masalan, bu moyak, sizga tushuntiraman. Bu moyak. Moyakni siz qon bilan ta'minlashni bilasiz. Qon keladi, qon ketadi. Moyakda oddiy qilib tushuntirganda bu zavod deb bilib oling. Moyakimiz zavod. Zavodda spermatozoid bilan testosteron ikkita mahsulot, eng keraklilarini aytayapman. Mana shu mahsulotlar ishlab chiqariladi. Endi zavodda ishchilar bor. Ishchilarga ovqat kerak, suv kerak, non kerak. Buni qon tomir olib keladi, ovqatni, suvni. Qon tomir ostatka musorlarni ham olib ketadi. Normalda shunaqa bo'lib zavod ishlab turadi. Qon tomir ovqatlarni suvlarni olib keladi, musorlarni olib ketadi. Bu yerda ishchilar esa ovqatlanib, yaxshi ishlab, ikkita mahsulotni, spermatozoid bilan testosteronni ishlab chiqarib turaveradi. Normada moyaklarimiz. Endi agar sizda mana shu varikoseli bo'lsa, varikoseli degani mana shu olib ketadigan qon tomir bor-ku, axlatlarni, musorlarni olib ketadigan qon tomirni klapani bo'ladi ichida. Bu klapan qonni tepaga yetalaydi va ushab qoladi. Shu ketgan qon pastga qaytib tushmasligi uchun. Qon aylanishi uchun ham, masalan, moyaklardan yurakka kelib, keyin yana aylanib ketadi-da. Shuni ta'minlash uchun qonni tepaga yetalaydi va qaytib tushmasligi uchun buni yopib qoladi. Bu klapan buziladi varikoselida. Jinsiy aloqa paytidagi bir xillik jonga tegdimi yoki bo'lmasa jinsiy aloqa paytidagi yoqimsiz hidlar bezovta qilyaptimi? Unda sizlarga soft xushbo'y lubrikantlar to'plamini tavsiya etaman. Bular jinsiy aloqa payti noxush hidlarni, noqulayliklarni, kundagi quruqlikni, og'riqni bartaraf etadi. Eng asosiysi, homilador ayollar uchun ham bezarar hisoblanadi. Sababi, tarkibi faqat va faqat o'simliklardan iborat. Soft lubrikantlarni O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan topishingiz mumkin. Qachon bo'ladi varikoseli? Ko'p og'ir ko'targanda, ko'p tik turganda, nagruzkada va mana shu klapanning o'zini muammolarida. Bu klapan buziladi. Nima bo'ladi bunda? Qonni tepaga yetalaydi, lekin yana ochib qo'yadi darvozani. Qon yana qaytib ham tushadi ko'p miqdori. 50% kelsa 50% tushadi va dimlanib boradi va dimlangan sari bu moyakni o'rab oladi. Moyakni o'rab olgandan keyin buni termoregulyatsiyasi buziladi. Birinchi navbatda qon aylanishi buziladi. Termoregulyatsiya degani nimani aytishini tushunamiz. Moyaklarimiz normada tana haroratidan 2-3 gradus pastda bo'ladi. Ya'ni 34, 35, 33 gradusda bo'lar normal ishlaydi. Agar mana shu o'rab olgandan keyin bu qizadi moyak. Qizgandan keyin ham yaxshi ishlamaydi. Keyin endi qon aylanishi ham buziladi. Tasavvur qiling, mana bitta xonada o'tiribmiz. Xonani hozir koridorni ochsak, koridorda 1000 odam bo'lsa, tiqilich bo'lsa, u yerdan biz o'tishimiz qiyin bo'ladi. Bu ham shu gap. Hozir kelayotgan qon kiri yaxshi aylana olmaydi, sababi ichkarida uje qon zastoy bo'lib dimlanib qolgan, tiqilinch bo'lib yotibdi. Nima bo'ladi? Zavoddagi ishchilarimizga ovqat yaxshi kelmaydi, suv kelmaydi, havo kelmaydi va bular yaxshi ishlashdan to'xtashadi. Kamayishadi. Ya'ni tasavvur qiling, o'zingiz ham bir hafta ishlab ko'ring, och ishlay olasizmi? Yo'q, qanaqa. Bular ham yaxshi ishlamaydi, sifatli ishlamaydi. Bu mana shu varikoseli kasalligi hisoblanadi. Endi varikoselida qanday asoratlarga olib kelishi mumkin? Varikoseli hozir aytganimdek, agar siz bir hafta davomida och ishlasangiz, siz vazn tashlaysiz. To'g'rimi? Vazn tashlaysiz. Bu ham shunaqa bo'ladi. Ya'ni razmerni kichraytiradi. Agar bu yillar davomida qon aylanish buziladigan bo'lsa, kislorod kelmasa, ovqat kelmasa, zavodimiz kichrayadi. Zavodimiz kichraya boradi. Bunda ishlab chiqariladigan mahsulotlarimiz ham kamayadi, sifati past bo'ladi. Sperma bilan testosteronning sifati pasayib ketadi. Soni harakatchanligi, spermatozoidlarni pasayib ketadi. Bu mana shu varikoseli bilan bog'liq. Bu esa
sifat pasaygandagi keyinchalik bepushlikka olib kelishi mumkin. Unda bo'lmasa nimaga aytyapsiz doktor, operatsiya qildirishga shoshilmang deb. Operatsiya qildirishning o'zini ko'rsatmasi bor. Hozir buni aytib o'taman. Mana bizga ko'pchilik bemorlarimiz keladi, mana shu varikatsiya bilan. Bitta bemorimiz keldi, bitta primer aytib beray. Bemorimiz keldi, bemorimiz varikatsiya operatsiyasini qilishgan bemorimizda. Qarasak, birinchi darajali varikatsiya operatsiyasini qilishgan. Birinchi daraja bo'lgan, spermasi ham yaxshi bo'lgan, razmeri ham yaxshi bo'lgan, hech qanday muammo bo'lmagan, faqat varikatsiya aniqlandi, davo operatsiya. Bu bemorimizga operatsiya shart emas edi. Vobshe shart emas edi. Operatsiya qilishgan bo'ldi. Lekin bemorimizda o'sha operatsiyadan keyingi asoratlar bo'lgan. Asoratlar degan nimani aytayapman? Shishib ketgan, vodyanka bo'lgan. Bu asoratlar ko'p uchraydi. Shuning uchun operatsiya qildirishga shoshilmang. O'zini ko'rsatmalari bor. Hozir ko'rsatmalarini aytib o'taman. Qaysi holatlarda operatsiya qilish kerak? Qaysi holatlarda qilish kerak emas? Qachon qilmaysiz? Agar sizda varikatsiyali birinchi daraja bo'lsa, subklinik bo'ladigan bo'lsa, operatsiya shart emas. Shart emas. Endi qachon qilish kerak bo'ladi? Birinchi navbatda buni ko'rsatmalari bor. Birinchi ko'rsatmasi og'riq. Varikatsiya 2 yoki 3 daraja bo'lishi, spermogrammada o'zgarish, pasayib ketgan bo'lsa soni, sifati, harakatchanligi, keyin moyakni razmeri kichrayib qolishi. Agar sizda mana shu 4 5 ta ko'rsatmadan 3tasida, kamida 2 3tasi bo'lsa, varikatsiya operatsiyasini qilishni o'ylab ko'rsak bo'ladi. Ya'ni qilish kerak bo'ladi. Agar sizda moyak razmeri yaxshi bo'lsa, spermogramma yaxshi bo'lsa, og'riq bo'lmasa, muammo bo'lmasa, siz operatsiya qildirishga shoshilmang. Agar sizda 2-3 daraja varikatsiyali bo'lsa ham, moyakingiz razmeri normalda, sperma yaxshi ishlab chiqyapti, og'riq yo'q. Lekin sizda 2 darajali varikatsiyali, buni operatsiya qil degan joy yo'q. Shuning uchun operatsiya qilmang agar 2 daraja, 3 daraja bo'lib turib ham sizda hozir aytayotgan sperma o'zgarishi bo'lmasa, moyaklar razmeri kichraymagan bo'lsa, normadan va moyakda og'riq bo'lmasa, 3 daraja bo'lsa ham, 2 daraja bo'lsa ham operatsiya qildirishga shoshilmaslik kerak bo'ladi. Endi yana bitta holatimiz bor. Mana shu hozir aytayotgan bemorimiz uylandi masalan. Soni ham yaxshi, harakatchanligi ham yaxshi, moyak razmeri ham yaxshi, og'riq ham yo'q. Bemorimiz uylandi. Lekin bemorimizda 1 yil davomida farzand bo'lmasa, boshqa hech qanday o'zida muammo bo'lmasa, ayolida ham hech qanday muammo bo'lmasa, varikatsiya operatsiya qildirsangiz bo'ladi. Keyinchalik 1 yildan so'ng unda ham ayolingiz hech qanday muammosi bo'lmasligi kerak, sog'lik tomonlama o'zingizda ham boshqa gormonal o'zgarishlar hisobiga bepushlik bo'lmayotgan bo'lishingiz kerak, autoimmun jarayon hisobiga bepushlik bo'lmayotgan bo'lishi kerak. Shundagina varikatsiyali operatsiya qilsangiz bo'ladi. Vot, menimcha bilib oldingiz, qachon operatsiya qilish kerak, qachon qilmaslik kerak. Agar sizga varikatsiyali operatsiyasini taklif qilishsa, mana shu aytayotganlarimni esingizga soling. Hech muammoingiz bo'lmasa, aytib o'tgan spermangiz ham yaxshi bo'lsa, moyakingiz ham yaxshi bo'lsa, og'riq bo'lmasa, shoshilmang. Endi yana bitta narsani ham aytib o'tishim kerak. Ya'ni qaysi narsa? Yoshi katta, masalan, 40 yoshdan 50 yoshdan kattalarda varikatsiyali bo'ladi. Varikatsiyali bo'lib turib, jinsi zaiflik ham bo'lsa, sizga maslahatim varikatsiyali operatsiya qildirganingiz ma'qul. Agar boshqa sabab bo'lmayotgan bo'lsa, jinsi zaiflikka, gormoningiz yaxshi bo'lsa, psixologik muammo bo'lmasa, yallig'lanish bo'lmasa, lekin sizda jinsi zaiflik bilan varikatsiyali bo'lib turgan bo'lsa, maslahatim varikatsiyali operatsiya qildiring. Varikatsiyali jinsi zaiflikka ham olib kelishi mumkin. Mana to'g'ri tushundingiz degan umiddaman. Varikatsiyali jinsi zaiflikka, jins holatining qattiq turmasligi ham olib kelishi mumkin. Shunaqa holatlar bor va uchrab turibdi ham. Bitta bemorimiz keldi, 53 yoshda edi. Keldilar, qarasak hamma joyi yaxshi, gormoni ham yaxshi. Yallig'lanish ham yo'q, prostata bezi ham yaxshi, lekin bemorimizda jinsi zaiflik boshlangan. Jinsi zaiflik bo'lyapti. I unda varikatsiyali 3 daraja aniqlangan. Farzandlari bor, hammasi yaxshi, faqat 3 daraja varikatsiyali va jinsi zaiflik. Bemorimizda varikatsiyali operatsiyasini qildirdik, ozgina lechenya qildik. Shu bilan bemorimizda jinsi zaiflik muammosi asta-sekin hozir yo'qolib boryapti.
Вот nimaga mana varakatsiyalik bilan jinsiy zaiflikni bog'laganimni ham tushuntirib o'tdim. Endi do'stlar, agar mana shu varakatsiyalik bo'yicha, bepushlik bo'yicha savollaringiz bo'lsa yoki farzand ko'ra olmayotgan bo'lsangiz, bemalol onlayn konsultatsiya ham qildirishingiz mumkin. Agar mana ishimdan uzoqda bo'lsangiz, ya'ni Xorazmdan uzoqda bo'lsangiz, boshqa chet davlatda bo'lsangiz ham onlayn konsultatsiya ham qilishimiz mumkin. Agar xohlasangiz, Xorazmga men ishlagan joyga kelib ham davolanishingiz mumkin. Men o'zim Xorazm viloyati Urganch shahrida Dildora Farm xususiy klinikasida ishlayman. Bemalol kelib, tekshirinib, davolanishingiz mumkin. Xudo xolasa, albatta bizga sababchi bo'lishingiz mumkin. Hamma narsani Xudo beraman desa beradi, Xudo xolasa hamma narsasi yaxshi bo'ladi. Bizga faqat sababchi bo'lishimiz mumkin. Bemalol ko'rigimga kelishingiz mumkin. Xorazm viloyati Urganch shahrida ishlayman. Savolingiz bo'ladigan bo'lsa, pastda Telegram silka qoldirganmiz. Telegram orqali savol yo'llashingiz mumkin. Onlayn konsultatsiya uchun ham pastda opisaniyada va kommentariyada silka qoldirganmiz. Onlayn konsultatsiya, savol yo'llash deb silka qoldirganmiz. Telegram orqali yozishingiz mumkin. Savolingiz bo'lsa, kommentariyaga bemalol yozib qoldirishingiz mumkin. Xudo xohlasa, vaqt bilan asta-sekin hammangizga javob berib boramiz. Hammangizga katta rahmat. Doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling.